Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkorroq muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq podpisatsiya va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Prezident farmoniga binoan 2022-yil 1-yanvardan boshlab pensiyalar, ijtimoiy nafaqalar, kompensatsiyalar va boshqa to'lovlar tender asosida tanlangan tijorat banki va boshqa ixtisoslashgan tashkilotlar tomonidan amalga oshiriladi. Bunda pensiya va nafaqalarni naqd pulda mahalla fuqarolar yig'iniga fuqarolarning yashash manzillariga yetkazib berish majburiyati yuklatiladi.